Assalomu alaykum hurmatli mijozlar, MyHouse'ni kuzatib borayotganlar. Sizlarning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lgan joyimiz Mirzo Ulug'bek tumanida joylashgan 10 sotuv maydonga ega bo'lgan uy joy. Bino 3ta uryvindan iborat, har birta qavati 400 kvadrat metrdan, 3ta uryvin 1200 kvadrat metr. Bino 20 ga 20 tushgan. Eniga 20 va uzunligiga 20 metr. Demak, har birta qavatda 400 kvadrat metrdan 3ta uryvin 1200 kvadrat metr. Shundan 6ta xonasi bor. Bino hovlini o'rtasiga tushgan va hovlini oldi va orqa qismi bor. Hovlining orqa qismida basen bilan turk hammomi joylashgan. Bu mana ko'rib turgan joyli darvoza xona, bu yerdan bemalol mashina kiradi. 4ta 5ta sig'adi mashina. Bu joyda mana ko'rib turganingizdek zelenoy zona. Endi orqa hovliga o'tamiz. Bu joyda mana orqa hovlida aytib o'tgandek, letniy kuxni, basen hamda sauna joylashgan. Va bu joyda podvalga tushish uchun zina alohida eshik qoldirilgan. Demak, bu joydan boshlab qolamiz mana. Bu joy dam olish uchun mo'ljallangan. Basen, kattagina basen. Razmeri 18 ga to'r, chuqurligi 1 metr 70 santimetr. Bu uyi atapitinli sistemalari podvalda joylashtirilgan, juda ham mushni. Hozir video davomida podvalga tushganda bu joylarni ham ko'rsataman. Demak, bu mana basen. Bu joyda turk hammomi. Hojatxona va dush. Bu joyda letniy kuxni joylashgan. Endi uy ichki ekranimizni xonalarni joylash tartibi va planirovkasi bilan tanishtirib, to'liqroq ma'lumot berishga harakat qilaman. Mana prixoshkadan kirib kelyapmiz. 10 kvadrat metrli prixoshka. Kattagina. O'ng tarafda va chap tarafda veshilkalar yasatilgan. Demak, o'ng tarafda zal, gostevaya spalnya, общий санузел, chap tarafda kuxne stoloviy joylashgan. Shu joydan boshlasam ma'qul bo'ladi deb hisoblayman. Demak, mana bu joyimizni stoloviy ovqatlanish xonasi va kuxni. Yaxshi sifatli kuxni garniturlar yasatilgan. Va bu joyda eshik qoldirilgan orqa hovliga chiqish uchun. Mana bu joyni ham ko'rsataman. Bu yerda mana hali ko'rsatgan videoni boshida ko'rsatgan joyim letniy kuxni, turk hammomi, basen. Ya'ni orqa hovlida joylashgan dam olish joyi. Va bu joyda kuxni uchun kladovka. İki, üç, altı kvadrat bir cevap kaldırılıyor.
Joyda kattagina zal joylashgan, razmeri 9 ga 6. Mana zalning ko'rinishi. Har bitta xonada konditsioner o'rnatilgan. Lustralari ilingan va devorlarga atachenti ishlatilgan. Bu joyda mana birinchi qavat uchun umumiy yuvinish xonasi. Bu joyda mehmonlar uchun ajratilgan yotoqxona. Alohida mana ko'rsataman. Eshigi bor. O'zi tushunarli bo'ladi. Mana ko'kkamimiz. Bu joyda alohida koridorga shkaf yasatilgan. Bu joyda sanuzel shu yotoqxonaga tegishli. Va yotoqxonani o'zi mehmonlar uchun ajratilgan spalniy komnata. Razmeri 5 ga 4.5. Xonalar katta-katta tushgan. Demak, birinchi qavatda zal, gostevaya spalniya, kuxnya, stolovaya, sanuzel bo'ldi. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. İkinci qavatda 4 ta xona bor va bitta kattagina hol. Mana zinalarni ko'ryapsizlar. Zinalar ham yong'oq ishlatilgan, yong'oq massiv. Demak, bu joyda ikkinchi qavatga ko'tarilishimiz bilan hol. Va xonalarni joylash tartibi. İkkita xona chap tarafda, ikkita xona o'ng tarafda. Mahalla ham juda ham yaxshi mahallada joylashgan, yon atrofida katta-katta chiroyli uylar ko'p. Mahallaning nomi Uzumzor. Mana spalniy komnatani ko'rinishi. Har bitta spalniy komnatani ichida o'zini sanuzeli va kiyim-kechak uchun ajratilgan garderob xonasi bor. Mana bu xonaning ichidagi sanuzel va garderob uchun ajratilgan joyi. Yonidagi spalniy komnata. Mana shunaqa tartibda joylashgan. Bu xonada ham alohida o'zini sanuzeli va garderob uchun ajratilgan joyi bor. Demak, o'ng tarafdagi ikkita xonaning ichiga kiramiz. Bu xonalarda ham o'zini sanuzel va garderobi bor. Xonada katta-katta joylashgan. Raditeskiy spalniya. Razmeri 7 ga 5.5. Mana ichida o'zini sanuzel va garderob uchun ajratilgan xonasi. Bu
joyda yana bitta spalniy komnata bor. Mana alohida eshik orqali kiriladi. O'ng tarafiga shkaf yasatilgan. Joyda sanoz yo'q. Ve yotoqxonasi. Uspanya komnatasining ham razmeri 5x4.5. Demak, ikkinchi qavatda 4 ta uspanya komnata bo'ldi. Har bitta xonaning ichida o'zini sanuzel va garderob uchun ajratilgan joyi 400 kvadrat metr. Uyi podval qismi 4ga ajratilgan. Demak, 4 ta xonasi bor. Bu xonalardan bu mana podvalli umumiy ko'rinishi. 2 ta xona chap tarafda, 2 ta xona o'ng tarafda. Bu joyda namashni kinoteatr uchun mo'ljallangan xona. Bu joylari mehki materialdan qilingan, shuma poglashayshi, ya'ni ovozni yutadigan va bu joyda trenajyor uchun mo'ljallangan xona. Bu xonaning razmeri 8x6 48 kvadrat metrli trenajyor uchun mo'ljallangan xona. Butun podvol bo'yicha to'pli polda o'tkazilgan. Bu joyda mana kupeni shkaf yasatilgan. Va yana bitta xona bilyardni uchun ajratilgan. Videoni boshida aytib o'tganimdek, atapitilni sistemada bitta joyda joylashgan kotelning filtr, basenning filtri. Bu mana kotelga o'rnatilgan xona. Mana katta basenning filtri. Napolini katel qo'yilgan baksi italyanski katelda rashiditli bak va kattagina boiler katta sig'imga ega va bu eshikdan hovliga chiqsa bo'ladigan joy qoldirilgan. Yana bitta xona. Bu joy prochishniy. Kir yuvish moslamalarini qo'yib, kir yuviladigan joy. Demak, bu joy Mirzo-Ulug'bek tumanida joylashgan sentr uchastkida orientiri 10 sotu maydonga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 1200 kvadrat metr, 3 ta o'rindan iborat, 6 ta xonasi bor. Basen, turk hammomi. Juda ham sifatli qurilgan 10 sotu maydonga ega bo'lgan uy-joy. Mana yana bitta umumiy qilib ko'rsataman. Uyi fasad qismini qiziqqanlar bo'lsa 99-856-7080 raqamiga murojaat qilib to'liqroq ma'lumot olishingiz mumkin.